Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yana ertalabdan xonadoningiz mehmonimiz dushanba tongida sizlarga yuqori kayfiyat ulashish niyatidamiz. Assalomu alaykum qadrdonlar, aziz teletomoshabinlar, dushanba kunida ham sizga ilingarimiz faqatgina yaxshilik va ezgulik qolaversa xush kayfiyat. Kunlar mana ertalab salqin bo'ladigan pallaga yetib keldi. Yurtdoshlarimizni ertalabdan sayr qilayotganliklarini ko'rib xursand bo'lyapmiz, chunki ertalabki sayr badan tarbiya inson uchun salomatlik uchun juda ham foydali va albatta yaxshi nonushta ham shunga hamohang bo'lsa, kayfiyat ham shunga hamohang bo'lsa, menimcha inson umuman kasal bo'lishga, charchashga ham vaqt ham xohish ham topmasa kerak. Albatta, bugun dasturimiz davomida biz foydali nonushta tayyorlanish jarayonlarini ham e'tiboringizga havola qilamiz. Qizg'in suhbat jarayonlari, dilga yoqar kuy-qo'shiqlar hali oldinda, shu bois bizdan uzoqlashmaysiz azizlar. Albatta, 27-iyul sanasida Boltaevlar xonadoni vakillari barchasi studiyamizda bo'ladilar. Suhbat jarayonlari turli soha vakillari bilan va albatta qiziqarli bo'lgan ma'lumotlar ham bor. Hali sizni kutib turgan. Keling, biz dastur anonsiga sodiq qolamiz va bir ajoyib taronaga navbatni beramiz. Ana undan keyin suhbatlar, lavhalar, sahifalar ketma-ketligini sizga taqdim qilamiz. Bizda ajoyib tarona, marhamat. باشد بس شدنم تابم نیست شب خوابم نیست خسته من تابم نیست کجا رفتگی باشد بس شدنم کابم نیست هنوی دانه دانه خوش رو یکم یگانه هر نفس یادت کنم من تو رو یاد پنهانه هنوی دانه دانه خوش رو یکم یگانه هر نفس یادت کنم من تو رو یاد پنهانه منم هر کجا یادت منم میسوزد دل و جانم شیرین خمارت منم شب خوابم نیست هست من تابم نیست کجا رفتگی باشد بس شدنم کابم نیست هنوی دانه دانه خوش رو یکم یگانه هر نفس یادت کنم من تو رو یاد پنهانه هنوی دانه دانه خوش رو یکم یگانه هر نفس یادت کنم من تو رو یاد پنهانه هر نفس یادت کنم
میخوانم Azizlar, mana ajoyib taron ham birga tingladik va menimcha ko'pchilikning kayfiyati a'lo darajaga ko'tarildi. Shu jumladan o'zimizni ham, ijodiy jamoani ham. Keling endi suhbat jarayonlariga kirsak, mehmonlarimiz bor. Albatta, ular bilan tanishtirib o'tamiz. Ta'kidlab o'tganimizdek, qizg'in suhbat jarayonlarini sizning e'tiboringizga taqdim qilamiz, azizlar. Qiziqarli mavzularda bizdan uzoqlashmang. Falsafa fanlari bo'yicha falsafa doktori G'ulomjon Safayev bugun studiyamizning mehmoni. Keling, ularni taklif qilamiz. G'ulomjon aka, marhamat. G'ulomjon aka, ko'rib turganimizdan xursandmiz. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'ling. Demak, falsafa yo'nalishi bo'yicha bugun ilmiy ishlar, tadqiqotlar, izlanishlar olib borilmoqda, to'g'rimi? Shunday, juda ham xursandmiz. Mana bugungi bizning ilmiy ishimizlar ham ko'proq Xorazm mutafakkirlarining ilmiy falsafiy ijodiga bag'ishlangan va uni jamoatchilikka yetkazish. Chunki Xorazm farzandi bo'lgandan eng avvalo o'zimizning ajdodlarimizni qanday ijod qilgan, qanday olimlarimiz va qanaqa mutafakkirlarni ijod qilgan va bugungi kundagi yosh avlodni tarbiyalashda, qolaversa bugungi ma'naviy nima deymiz, asosiy bagajimizni to'ldirishda mana shu ijod vakillarini asarlarini chuqur tahlil qilish biz tadqiqotchilarning asosiy vazifalaridan biri. Mening asosiy bugungi olib borayotgan ijodiy mavzuimiz ham Bobojon Sanoiyning tasavvufda komil inson konsepsiyasi. Mana shu mutafakkir haqida ko'proq o'rganib, tahlil qilib, tadqiqot olib boryapmiz. Oldingi dissertatsiyamiz ham aynan Xorazm mutafakkirlaridan biriga bag'ishlangan. O'sha Munis Xorazmiy, Xorazm mutafakkirlarini o'sha 19-18-asr Xorazm tarjima maktabini, umuman ma'rifatparvarlik harakatini, ma'rifat asosiy o'chog'ini yoqqan va boshlab bergan mutafakkirlardan biri hisoblangan va mana shuni davomi sifatida bugungi kunda o'zimizni ijodiy tadqiqot ishlarimizni mana shu mavzuda olib boryapmiz. Endi mana shu tadqiqot ishi deyapmiz-ku. Lekin aslida bugunga ham daxldor. Bu qarashlar, komil inson g'oyasi, bu albatta tarbiya, axloq masalasi eng birinchi galda. Mana shu qarashlar qay darajada va farqli jihatlari, xo'sh, Bobojon Sanoiyning qarashlari qay darajada farq qiladi, qay darajada mushtarak boshqa mana shunday mutafakkirlarimiz orasida? Juda to'g'ri o'rinli savol. Bugungi kunda mana shu 18-19-asr Xorazm tarjima maktabini shu Munis va Ogahiydan keyingi yirik mutafakkirlardan vakillardan biri. Chunki Xorazm o'sha 18-19-asr tarjima san'ati, tarjima maktabi bilan mashhur. U paytda Markaziy Osiyoda tarjimachilik san'ati u daraja rivojlanmagan, taraqqiy etmagan. Aynan mana shu Xorazm tarjima maktabida yetib chiqqan vakillardan o'sha Bobojon Sanoiyning o'sha tasavvufida, ayniqsa komil inson konsepsiyasi muhim o'rin tutadi. O'sha ilk, o'sha 19-asrda o'zidan oldingi mutafakkirlardan keyingi ilk komil inson g'oyasini, konsepsiyasini ishlab chiqqan mutafakkirlardan biri. Uni o'sha yosh avlodni tarbiyalashda, barkamol qilib tarbiyalashda uni nafs, ma'naviy olami, inson vujudi, moddiy va ma'naviy olami, ruhiyati haqida ilk tadqiqot olib borgan, o'zining qarashlarini aytib o'tgan, g'oyalari bilan targ'ib qilgan mutafakkirlardan birisi. O'zi aslida u tarjimon. O'sha ko'proq fors, tojik va o'sha asarlardan, o'sha tillarda yozilgan asarlarni o'sha o'zini davriga xos bo'lgan nimalarda tarjima qilingan va tarjima jarayonida qanday qilib o'sha insonni tarbiyalash mumkin. Uni tarbiyasi ma'naviy olamiga nima salbiy ta'sir ko'rsatadi? Bu masalada eng katta fikri o'sha nafs masalasi. Insonni eng asosiy yaxshi yo'lga yetaklaydigan, yomon yo'lga olib boradigan asosiy omil nafsi. O'sha nafs ammora deydi, o'sha har xil nafs turlariga ajratib bergan. Mana shu yerda eng katta masala nafsni tiyishi. To'g'ri nafs bor, ijobiy o'sha yaxshi ehtiyojlarni qondirish u ham kerak. Lekin haddan ortiq nafsni jilovlay olmaslik o'sha shaytonga o'sha izn berishi bilan qiyoslanadi va eng avvalo inson shuning uchun aytadiki, asosiy inson ma'naviy olamini tarbiyalashdan oldin nafsini tiyishi zarurligini aytgan. Qolaversa, u kasbkorlik bo'lishi, o'qishli, ilmli bo'lishini inson ma'naviy kamolotiga erishishning eng muhim omillardan biri sifatida o'zini taklif qilib o'tgan. O'sha uning asarlariga e'tibor beradigan bo'lsak, Kanzul Ma'rif, Adiqai Asqor,
Ma'riful nasab asarlari bugungi kunda ko'pchilik tadqiqotchilar tomonidan tahlil qilingan, lekin bizni ishimizni asosiy oldingi tadqiqotchilardan farqli jihat shundaki, komil inson konsepsiyasini kompleks, monografik planda o'rganish va inson ma'naviy olami, vujudi, borlig'i, uni nafsi qanday shakllanib kelib chiqadi, qanday qilib tarbiyalash kerak, qanday uni nafsini tiyish kerak, g'oyalarni mana shu asarlar ostida tahlil qilish. Bizda oldingi tadqiqotchilar qilgan, masalan, Gulnoz Xalliyeva o'zimiz olimlardan, Shohida Shakirova, Otabek Safarboyevlar ham tadqiqot olib borgan bu masalada. Lekin bizning asosiy tadqiqot ishimizni farqi ko'proq bugungi kunda mana shu yosh avlodni tarbiyalashda mana shu mutafakkirlarimizning ahamiyat o'rni, ijodini o'rni. Nima qilish kerak? Bugun bilamiz, mana yosh avlod turli nimalarga qiziqadi. Zamonaviy texnikalarga, sun'iy intellekt deymiz, o'sha kitoblardan, haqiqiy kitobdan uzoqlashyapti. Tan olish kerak, o'sha internet, ijtimoiy tarmoqlar asosiy ma'lumot olish manbasi bo'lyapti. Lekin bu kishi aytayaptiki, o'sha mutafakkirimiz asosiy ilm, kitob, o'qish, kasb hunarga ega bo'lish va insonning kamolotga erishishda va uning ma'rifati, ilmi va kasbi uni kamolotga yetkaziladi. Boshqasi muhim emas. Va bu yo'lda adashmaslik uchun nafsini to'g'ri tanlay olish, nafsini tiya olish. Bu haqida ko'plab fikrlarni bildirish mumkin, soatlab gapirish mumkin. Mutafakkirlarning faoliyatining asosini o'zi bilishimizcha bilim tashkil qiladi. Endi sizni faoliyatingizda, sizning tadqiqotlaringizda bilimni bir imkoniyatlari qanday ochib beriladi? Bilim olishning yutuqlari. To'g'ri, bugungi kunda mana o'zimizning ijodimizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, men mana shu darajaga erishishimizda, tadqiqot olib borib, masalan, olimlik kichkina ham bo'lsa ham olim darajasiga erishishimizda ilm ma'rifatning o'rni juda katta. Buyuk mutafakkirimiz o'sha aytib o'tgan o'zimizni o'sha olimlarimizdan bildimki, eng yaxshi najot yo'li bu ilmdir. Bugungi yoshlarga ham aytayapman, ilm, ma'rifat o'rganadigan bo'lsak, hayotda hech kim qoqilmaydi. Asosiy kalit muammoning yechimi ilm ma'rifatda. Bugun kechalari bilan baribir qiyindir, og'irdir, lekin baribir uni huzuri, halovati bir kun mevasini beradi. O'ylaymanki, mana shuning uchun hozirda mana shu yoshlarga ham ilm o'rganish, erinmasdan kitob o'qish, gazeta o'qish kerak joyda, faqat ijtimoiy tarmoqlar bog'lab qolmasdan. Mana shu mutafakkirimiz ham mana shuni aytayapti. Ko'proq ilm o'rganing, kitob o'rganaylik, ijod katta mutafakkirlar, olimlarni, insonparvarlik g'oyalarini ta'rif qiladigan bo'lsak va uni o'rganadigan bo'lsak, bu o'ylaymanki, jamiyatimizda eng katta asosiy maqsadlarimizga erishishda asosiy mana shu ma'rifatning o'rni katta. Mana shu tadqiqotimiz ham shu. Endi mana shu bilim olish haqida gapiryapmiz, inson kamoloti haqida gapiryapmiz va ko'plab mutafakkirlarimiz sayohatni ham bunga bog'lab ketadi-da. Sayohat davomida ham olingan bilimlar, orttirilgan tajribalar insonni tarbiyalaydi, dunyoqarashini shakllantiradi degan fikrlar bor. Siz bunga qanday qaraysiz? Va o'zingiz ham sayohat qilib turasizmi? Albatta, mana keyingi 3-4 yil ichida dunyo ko'rgan odam bu o'qish boshqa o'z yo'li bor. Nazariy jihatda o'rganamiz, lekin o'z ko'zingiz bilan ko'rib, o'zingiz quloqingiz bilan eshitsangiz o'sha dunyoni kezganda uning emotsiyasi boshqacha. Emotsiya, u tasavvur, dunyoqarash umuman o'zgartiradi. O'zimga o'sha g'oya qilib bordim, har yili bitta davlatga borib sayohat qilib kelish. 2 yildan beri ko'ryapman, masalan, Turkiyaga bordim. Faqat u yerda dam olish emas, o'sha xalqning madaniyati, ma'naviyati, ma'rifati nima bilan qiziqadi, nima o'tmishi, qanaqa kelajagi nima. Mana yaqinda ham o'zim qo'shni Turkmanistonga o'tib keldik. O'sha qarindoshlarimiz bor. O'zim niyat qildim, sayohat qildim. Sayohat qildim faqat ko'rish emas, u shaharlarni ko'rib, tarixiy o'sha shaharlarning xarobalarini ko'zim bilan ko'rib, o'tmishda bundan 10 asr oldin qanaqa ajdodlarimiz, chunki butun Xorazm hududi Mavlonahir bo'lgan-ku, xarobalarni ko'rib, tasavvurim yanada kengaydi. Ilmim yanada. Men o'ylaymanki, sayohat qilish bu insonni nafaqat ilmi, ma'rifat, dunyoqarashini, zehnini va tafakkurini rivojlantirishga katta hissa qo'shadi. Albatta, bizda yana bitta mehmon bor. Bejizga sayohat haqida gapirmadik. Ijtimoiy tarmoqlarda endi o'zi aslida 1 yil bo'ldi ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lib boshlaganlarga, lekin bu faoliyat allaqachon boshlangan. Bir necha yillar oldin ko'plab davlatlarga o'zining avtomashinasida erinmasdan turmush o'rtog'i bilan birgalikda doimiy sayohatda yurgan aziz mehmonimiz bor, vohadoshimiz Bekturdi Matnazarov bugun studiyamiz mehmoni, sayohimiz. Keling, ularni taklif qilamiz. Bekturdi aka. Assalomu alaykum.
Bekturda aka, ko'rib turganimizdan xursandmiz. Albatta, sayohat qilgan inson bilan, sayohatchi bilan gaplashish, suhbat qurish baribir maroqli, to'g'rimi? Albatta, biz o'ylaymiz, ko'plab davlatlarni faqatgina eshitganmiz, ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganmiz, lekin uni borib ko'rib, aslini haqiqatda qanday bu salbiy fikrlar noto'g'ri ekanligini yoki ijobiy fikrlar ham salbiy ekanligini ham ko'rish imkoniyatiga ega bo'lgan insonsiz. Bugun Xorazmga kelganligingizdan foydalanib qolyapmiz. Sizlarga taklif qildik. Necha yoshdasiz Bekturda aka? 63. 63 yoshdasiz. Necha yildan buyon an'anaviy sayohat qilishni yo'lga qo'ygansiz? Endi an'anaviy sayohatimiz ham ko'p vaqt bo'lgan, lekin bundan avval o'zimizning mashinada chiqmoqmiz, hozir o'zimizning mashinada chiqib yurganimiz ham 5-6 yilda o'tdi o'xshaydi. Ana. Endi u vaqtda kichkina mashinadan chiqamiz. Endi men aytayotganim hozir bu mashina endi shunga qarab ixtisoslashtirilgandan ichida hamma narsasi va udobstvolar. Shuning uchun bunda endi yurish maroqliroq va dunyo kezish bemalol. Bemalol. Qaysi davlatlarda bo'ldingiz? Va nimalarni orttirdingiz sayohatlar davomida? Yangam bilan birga sayohat qilar ekansiz mana. Ha, shu. Endi o'zi odamning eng yaqin odam ham so'ng vaqt o'tishi bilan turmush o'rtog'i bo'lib qoladi ekanda. Hamma narsani bir gaplashasiz, sirlashasiz. Shuning uchun men o'zimcha shu turmush o'rtog'imni olib yurganim ma'qul deb turib, turmush o'rtog'imni olib yurayman. Endi boshqa yerlara, ya bolalar ham hozir neda? Ular ham keladi. Turkiyada 2 mashina bo'lib ketganlar. Bolalarini ham olganlar. Yosh bolalarni olib aylaviy, 2 mashinada aylaviy bo'lib ketganlar. Ana shunday bu qondan keladi o'xshaydi. Otam meni shuni aytib ketganda. Shaxsiy namuna baribir yosh avlodga, farzandlar, nevaralarga boshqacha ta'sir qiladi. Endi sayohat manzillarini tanlayotganda qaysi jihatlarga e'tibor qaratasiz? Tarixiy manzillarmi yoki ko'proq hordiq chiqarish, dam olish maskanlari ko'pligiga e'tibor qaratasizmi? Ben yürüyen vaqtda avvalambor bu shu'rni ozgina bo'lsam o'rganib chiqasizdan, odamzod geografiyasini nechik, o'sha tarixini ko'rasiz. Bir ko'rgan vaqtda shuni dam oladigan yerlarni men ko'proq yarataman-da. Shunda desangiz turizmini rivojlanib qoldi. Biz hali O'zbekistonning nimasi ko'p eldinda. Aytadigan ishlari ko'pdan dim rivojlanadi bu yer. Boshqa yer bilan taqqoslaydigan bo'lsangiz, bu yerdagi sharoitlari dim zo'r bu yerni. Masalan, O'zbekistonni bir bu yoqda Samarqand, Buxoro, bu yoq taraflari, Qashqadaryo hamma yerida bor. Dim hali rivojlanadigan, yaratib beradigan yerlari ko'p. Shu yoqlara boradigan odamlar, shu turistlar ko'raman deb shunchalik pul sarflaydilar-da. Yana bu ham ko'p narsani aytdi. Turistlar kelib ketgan yerda rivojlanish bo'ladi. Nima uchun desangiz, obmen ne bo'ladi-da? Siz o'zingiz, shu bizlar ham borsak, masalan, shuni yaratib berib ko'rsatamiz. Shu odamlar borsin. Men niyatim, aytadigan gapim, sen o'zingiz geysizlar, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rgaysizlar deyman-da. Shu bizlarni ko'rgan odamlar borib turib shu yerda bola chaqasini olib borib, o'zlari qidirib yursa, odam faxrlanasan. Nima uchun desangiz, siz borsangiz, men borsam, bizlarni izimizdagilar ham borsa, O'zbekistonni doniydilar. O'zbekistonni donadi degan gap bu o'zi kulturasi ham narsam o'zi bir yonlara qaraganda sivilizatsiya bir de evveldan bo'lgan. Yana qaraganda solishtirib men borgan yerlarimda avang shuning bo'lgan axir. Ko'p yerlarga borib aytamiz. Yine yaqinda borganimdan Turkiyada aytdim men-da. Kanalizatsiyasi nimani, lekin kanalizatsiya bir de undan oldim bo'lgan axir. Albatta. Endi mana shunday jihatlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, inson ko'p bora ham o'ylanadi. Endi G'ulomjon aka, siz mana shu borada ilmiy ishlar olib boryapsiz, tarixiy asarlarda va mana shu asarlardan tashqari ham siz soha mutaxassisi sifatida ham tarixni ko'proq bilasiz. Xo'sh, mana shu jihatlar, sayohat haqida gapiryapmiz, davlatlar o'rtasidagi hamkorlik haqida gapiryapmiz. Ko'proq qayerlarga sayohat qilgan ma'qul? Siz mutaxassis sifatida aytsangiz, mana tarixiy obidalarga qiziqadigan yurtdoshlarimiz bo'lsa, qayerlarga sayohat qilganlari ma'qul? Men bu kishini juda havas qildim va o'zimga yana yangi rejalar tuzdim. Meni ham shu insondek oilaviy sayohatlarni kengaytirsak va men o'zim olim sifatida kelib chiqib tarixiy o'tmishi keng bo'lgan mamlakatlar, Hindiston deylik, Xitoy tarixiy manbalar, mana shu joylarga, Yevropani o'sha tarixiy shaharlarni aylanish, Misr masalan qadimgi 2000-3000 yillik tarixga ega bo'lgan
4000, 5000, 10000 yillik tarixga egada bu sivilizatsiya, inson sivilizatsiyasi. Ana shu joylarga sayohat qilsa va yaxshi, bu kishi men ham juda yaxshi, men ko'proq o'sha tarixiy joylarga sayohat qilsangiz, o'tmishga sayohat boshqacha. Insonning tafakkurini o'zgartiradi. To'g'ri, zamonaviy shaharlar ham biz yaxshi. Uni men televizor orqali, ommaviy vositalar, internet orqali tomosha qilishim mumkin, lekin men ko'proq tarixiy o'tmishga sayohat qilishni yaxshi ko'raman. Va o'tmish haqida gapiradigan imoratlar, binolar, madaniyat, xalqlarni, urf-odatlarni ifoda qilib beradigan shaharlarni aylanish boshqacha insonga tasavvur paydo qiladi. Mana shu nuqtai nazardan o'sha tarixiy shaharlar ko'proq Hindiston, Xitoy, Misr yoki bo'lmasa o'sha Maya, Aztek o'sha Meksikadagi yoki bo'lmasa Yevropadagi o'sha Italiyada Sitsiliya o'sha yoki bo'lmasa o'sha tarixiy o'sha Venetsiya deymiz, dengiz malikasi deymiz, o'sha shaharlarni aylanish va inson boshqalarga ham mana shu joylarga borishni tavsiya qilaman, chunki tarixiy joyga borgan odamni bilimi ham oshadi-da. Dunyoqarashi ham oshadi ko'p aytasiz. Bekturdi aka, sizning sayohatingiz dastlab vohadan, ya'ni dastlab Xorazmdan, keyin respublikamiz bo'ylab, ana undan keyin xorijga chiqa boshladingiz, to'g'rimi? Mana shu sayohatlar davomida qayerlarga borganingizni birinchisi aytib o'tdingiz, hali biz bilmaganlarimiz ham bor va rejadagilar qayerlar endi? Endi rejadagilar mana farzandlar ham allaqachon Turkiyada yuribdi, oilaviy. Sulolaviy sayohatchilar desak to'g'riroq bo'ladi. Endi uni desam to'g'ri bo'lishi mumkin. Bu sayohatni oldindan planlashtirib bilmaysizda, siz planlashtirganingiz bilan ayrim vaqtda to'g'ri kelmay qoladi. Bu yerda Xudo xolasa nasib etadigan bo'lsa, bu yerda aytganidek iloji boricha shu bu yer tarafi Xitoy, o'sha musulmon davlatlari, Arabiston, shunday ishtirakidagi boshqa kichkina davlatlarga borish maqsadimiz bor. Kelib ishlab turgan bolalarni kutib turibmiz. Men istaydim bir narsa aytib, o'sha mana shu sayohatchi ekan, alohida har bir davlatingizga borganingizda alohida film ishlab borilsa-da, 1 soatlik 45 minutlik ham o'zingiz ham o'sha mamlakat haqida biz real haqiqiy ishonchli manbadan ma'lumot olgan bo'lardik va o'zingizni jamoatchilik orasida ham obro'yingiz oshardi va sizni qo'llab-quvvatlovchilar yanada kengayadi. Chunki mana internet tarmoqlarda ko'ryapmiz ayrim sayohatchilarni. Alohida film va o'sha mamlakat haqida ilmiy jihatdan ommabop qilib xalqqa chiroyli ma'lumotlar yetkazyapti. Xolis. Bu sizning ham xalqimizga ma'rifat ulashishingizga yordam, ham o'zingizga bir ilhom beradi. Meni fikrim endi, taklifim ajoyib bo'lardi. Gördingizmi? Hamma narsadan birov sababchi deydi-ku. Bu yana kelib yine mesela danamasadım, ben geldim hozir danib turibman. Bu yana taklifi menga o'sha aytgandan yurakka deydi-da. Nechun desangiz, bizlara yetishmaydigan ma'lumotlarni bulardan olamiz. Bular taklif bersa, biz shunga qarab turib aylanib boradi yerlarni ham ishlarga borsangiz qiziqliroq bo'lardi. Bu yerda u bor desa, shunga qarab o'rganib bo'lsa, shu ma'lumotlarni ham odamlarga yetishtirib, biz birga o'tirib afsuslat etsak, ko'p yaxshi bo'ladi. O'tmishda o'zbek xalqini aloqalari bo'lgan, Hindiston aloqalari bo'lgan, arab mamlakatlar aloqalari bo'lgan. Bu yana bitta muhim tomoni bor. Sayohat qiladigan bo'lsak, biz O'zbekiston nomini ham dunyoga tanitmoqdamiz. Sayyohlarni jalb qilishda bizning sayohatimizning ham o'rni, ahamiyati katta dedilar. Azizlar, sayohat qilish bilan biz mana shu yurtimiz tarixini, madaniyatini ham targ'ib qilgan bo'lamiz. Bu mavzuda gapiradigan bo'lsak ham, bilasizmi, kunlar yetmaydi. Mana sayohat taassurotlarini aytyapmiz. Har bir davlat haqida bir so'raydigan bo'lsak ham, keling yaxshisi hammasini dasturdan keyin bemalol so'rab olamiz kadr ortida va albatta suhbat uchun, ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu suhbatlarni, ijodiy suhbatlarni dasturdan keyin birgalikda davom qilsanglar, nima deydi, nur ustiga alo nur bo'lardi. Chunki foydali bo'ladi va keyingi sayohatlarni ham reja qilib olasizlar. Katta rahmat ishtirok uchun. Minnatdorchilik bildiramiz va biz bugungi sana bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarga ham to'xtalib o'tsak, Yulduzxon. Albatta, kun tarixi sahifasi bizni 27-iyul sanasi bilan bog'liq ma'lumotlardan xabardor qiladi. Birgalikda kuzatamiz. Marhamat. Jahon tarixidagi muhim sanalar. 1694-yil 27-iyul Angliyaning markaziy banki Bank of England aksiyadorlik korporatsiyasi sifatida rasman tashkil etildi. 1789-yil AQShda pochta xizmatini tartibga soluvchi birinchi federal qonun qabul qilindi.
1900-yil 27-iyul amerikalik Louis Lesson tarixdagi ilk gamburgerini sotdi. U bo'lishki orasiga go'sht va salat bargini joylashtirib, yangi taom turiga asos soldi. Bir 1921 yil 27-iyul kanadalik olim Frederick Banting insulin preparatini muvaffaqiyatli olgani haqida ilk bor ma'ruza qildi. Bir 1952 yil Rossiyada Volga-Don kanali tantanali ravishda foydalanishga topshirildi. Bir 1866 yil Transatlantika telegrafi foydalanishga topshirildi. Aviatsiya tarixida ilk bor samolyotlar navigatsiyada radio kompasdan foydalanishi boshlandi. – 2010 yil 27-iyul Qirg'izistonda yangi konstitutsiya qabul qilindi. – 27-iyul kuni tavallud topgan mashhurlar. 1777-yil shotlandiyalik shoir Thomas Campbell tavallud topgan. – 1852 yil Turkiston tarixida muhim o'rin tutadigan olim va davlat arbobi Vladimir Nalivkin tug'ilgan. – 1904 yil shaxmat bo'yicha ayollar o'rtasida ikkinchi jahon chempioni grossmeyster Lyudmila Rudenko tavallud topgan. – 1923 yil mashhur karate ustasi Kyokushin uslubi asoschisi Masutatsu Oyama tug'ilgan. 1928 yil dirijor O'zbekiston xalq artisti Abdug'ani Abdukayumov tavallud topgan. 1937 yil O'zbekiston xalq artisti aktyor Hasan Sharipov tug'ilgan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chaqirtirgan ekansiz? Yuqorida bizga mukofot berishdi. Shuni kimlarga berishimiz kerak? Shuni maslahatiga chaqirdim. Menimcha, hamma xodimlarning mukofotga loyiq. Mukofot hammaga yetmaydi. Biz programmadan intizomli xodimlariga mukofot berishimiz kerak. Kimlar shular? Ishlab chiqarish bo'lim boshlig'i Hakimov, muhandis To'xtayev, hisobchimiz Fayapa, iqtisodchimiz Uzatchi Xolta. O'tlamang. Yonboshish ketmaydi. Bularning hammasi programchi. Biri kech keladi, biri ishdan vaqtliroq ketadi. Ishonmaysizmi? Yo, isbot qilib beraymi? Isbot kerakmi? Chaqiring hammani. Chaqiring. Hop. Chaqiring. Hozir. Lekin yomon ish bo'pti-da. O'zi o'g'irlatgan pulingiz ko'pmi-da? Ko'p kamligini mukofot olganda bilasiz. Bir 1946 yil Qozoq xalqining ilk va Sovet ittifoqining so'nggi kosmonavti Tokar Aubakirov tavallud topgan. Mana dastur boshida aytgan edik, foydali bo'lgan nonushtamiz bor deb va mana shu nonushta tayyorlanish arafasida taklif qilganmiz oshpazlarimizni, Boltayevlar sulolasi vakillarini. Ularni tanishtirib o'tsam, Yulduzxon, Farangiz Rustamova va Barnoxon Boltayevalar bugun sizlarimiz mehmoni bizga foydali bo'lgan nonushta tayyorlamoqchilar. Xo'sh, qanday bo'ladi? Nimalar kerak bo'ladi? Buni foydali jihatlari qanday? Shularga ham bir dastlab to'xtalib olsak, xush kelibsizlar. Demak, bugun bizning taomnomamizdan qanday taomlar o'rin olgan? Biz salatimizni
tayyorlab bermoqchimiz. Bu salatlarimizda eng foydali sabzavotlar o'rin olgan. Bunda bizlara bodring, pomidor, go'shtimiz, bolgarskiy burchlarimiz rangli, keyin zamariq, chesnokimiz, shutlar bizlara yordam beradi. Shulardan foydalanib biz salatlarni aytamiz. Keyin qizimiz ertalabki nonushtaga o'zining chiroyli shirinliklarni tayyorlab beradilar. Albatta bu yeguliklarni bemalol sog'lom taomlanish jarayonida ham iste'mol qilsa bo'ladi. Ertalabdan baquvvat va foydali bo'lgan taomlar kayfiyatni ham ko'taradi. Albatta. Va ish jarayoniga kirishsak ham bo'ladi menimcha. Shirinliklarimizga nimalar ketadi? Marhamat. Shirinliklarimizga adashmasak, tvorog. Assalomu alaykum. Shirinligimizga tvorog, ichiga nachinkasiga, keyin ustiga shokolad aytiladi. Qirg'ichdan o'tirinib solinadi. Birinchikimizda foydali mahsulotlarimiz sut bor, tuxum bor va shakar qo'shilgan. Shakar oz miqdorda. Oz miqdorda lekin yog' ham qo'shilgan. Juda yaxshi. Demak, sizlarga muvaffaqiyat deymiz. Biz esa sulola vakillarini Kattalarini taklif qilamiz. Nabiralari, vakillari studiyamizda o'z joylarida va xonadon egalariga shu yerda nonushta tayyorlab beradilar. Demak, nonushta ham shu yerda bo'lar ekan. Albatta. Va sulolarning kattalari ajoyib ijodkori, musiqashunos ustozimiz Rustam Boltayev hamda ularning ayollari Gulbahor Boltayeva, qolaversa farzandlari Umidbek Boltayev sizlarimiz mehmon. Marhamat, ularni taklif qilamiz. Turganimizdan xursandmiz. Rahmat, yaxshimisizlar? Endi dasturda oilaviy ishtirok ham boshqacha bo'lsa kerak. Bemalol ertalabki suhbatlarni, rejalarni shu yerda boshlab olamiz, ustoz. Oilaviy nonushta ham shu joyda, suhbatlar ham, kuy-qo'shiq ham mana shunga mos va xos tarzda albatta. Xo'sh, suhbatni kimdan boshlaymiz? Sizlarga bog'liq endi, bu biza bilmasak. Endi biz oshxonadan boshlab oldik endi rejalarni. Endi bugungi rejalarni va albatta bir oilani boshi sifatida, namunali oilani boshi sifatida qolaversa, olim sifatida ham, san'at borasidagi olim sifatida ham sizni yaxshi taniymiz va nima deydi? Ko'plab shogirdlarga ustozsiz. Oilada ham mana shundaymi degan savolni bermoqchimiz. Qattiqqo'l, talabchan va albatta mehribon ustozsiz. Oilada qanday? Faqat to'g'risini ayting, yangam ham borlar, kelinlar, nabiralar ham, ulardan ham so'rab qo'yamiz. Oilada degan gapingizda mana hadislarda, nimalarda o'qigan gaplar esimga tushadi. Bir inson Hazrati Umarning oldiga borgan ekan. O'zining dardini aytib, uyda ayoli bilan urushib, ayoli jahli chiqargan, borib shundan bir podshohdan so'ragan, nima bo'ladi ekan deb shunday borsa, ichkaridan ayolning ovozi chiqqan, balandroq. Ko'rganda, meni eshitmasa ekan bu podshohning oldida. Shu degani bizlar ham o'z navbatiga kelganda qattiqqo'llik qilishimiz mumkin, lekin asosiy hojanimizga qaraymiz, chunki bizning oilamizning generali bu bo'ladi-da. Demak, baribir mana erkaklar jismonan kuchli bo'lsa ham, lekin baribir ayollardan boshqacha energiya oladi, boshqacha kuch-quvvat oladi, to'g'rimi? Erkaklarni ilhomlantiruvchi ham ayollar bo'lishadi. Har qanday kuchli erkakning ortida ayol turadi degan fikrlar ham bejiz aytilmagan. Endi mana shu namunali oilaning bunyod bo'lishida sizni hissangiz alohida. Gulbahor opa, endi oilada farzand tarbiyasiga qanday qaraysiz? Mana natijalar bo'lyapti. Endi nabiralarni tarbiyalayapsiz. Evaralarini nasib qilsa. Avvalambor assalomu alaykum. Yurtimizga, sizlarga shu yana shu ko'rsatuvni tayyorlagan barchaga assalomlar aytamiz. Ijodlaringizga omad tilaymiz. Albatta oilada erkakning ham o'zining o'rni bor, ayolning ham o'zining o'rni bor. Bir nima deydi, kelishib kerak yerinde turmush o'rtog'ingizni bosh qildirib qo'yasiz, kerak yerinde o'zingizni gap so'zingizni o'tirasiz. Endi hayot shuningdek ekan, nima deydi? Hamkorlikda, birgalikda, ham suhbatlikda, bizlar shu ham jihatlikda shu oilamizni qurdik. Hozircha shu bir-birimiz bilan maslahatlashib ishlatamiz. Kerak yerinde aytganingizdek qattiqqo'llik ham qilamiz, lekin men shu yoshimga kelib, yana bolalarimga aytaman, maslahlar bir marta bir shappat urmaganman deb aytaman.
haqiqatdan bizlarda urib tarbiyalash degan yo'q, gap bilan, so'z bilan, mehr muhabbat bilan shunday tarbiyalaymiz. Shundan o'g'lim aytadi, bir marta meni urgansiz deydi. Qachon uribman ekan desam, joy solib yurgan vaqti pashsha o'ldirib o'tirgan ekanman. Ikkala qizim bilan ikkisi to'polon qilishdi. Shu chuyni o'ldiradigan bilan bir marta urgan ekanman. Tegib ketganmi? Shuni ham eslab qolibdilar. Shuni ham eslab qolibdilar. Xudoga shukr, bugungi kunda yana farzandlarimiz izimizdan borib, o'qituvchi ko'pisi yana o'zlarimizning musiqa sohasida o'qituvchilar, ingliz tili o'qituvchi bir qizimiz. Shu baholi qudrat tarbiyalab boryapmiz, Xudoga ming qatla shukr. Har ikkingiz ham musiqashunossiz va bir soha vakillarisiz. Farzandlar tarbiyasida ularga ham mana shu sohada ta'lim berishda, bilim berishda ham kelishmovchiliklar bo'lib qolmaydimi? Fikrlar to'qnashuvi qanday keyin? Chunki baribir bir soha vakillari baribir o'zining shaxsiy dunyoqarashi ham bo'ladi. To'g'ri, belgilangan qoidalar, talablar bo'lishi mumkin sohada. Endi bu bizning sohada bitta jinsi borda. Uni ikki qirg'og'i bor. Bir qirg'og'i nazariya deymiz. Chunki nazariya bo'lmasa amaliyot bo'lmaydi. Ikkinchi qirg'og'i amaliyot. Mana hoji onamiz shu nazariya bilan shug'ullangan keyin bu nazariya tomonlama bu quvvat beradilar, amaliyot bo'yicha men quvvat beraman. Shu bilan hali hamkorlik o'tda. Qushlar ikkita qanoti bo'lganda birsi nazariya, birsi amaliyot bo'ladi-da. Demak, farzandlarda ikkita jihatdan ham bor. Hammasida bor. Shuning uchun bemalol o'tishyapti. Ijod olamida, san'at borasida. Hali yana bitta nevaramiz bor. Bu Toshkentda hozir. Mana Botir Zokirov institutida o'qiyapti. Bu o'zi fortepianochi. Hozir endi bu yerda yangi konkurslarga tayyorgarlik bilan bu yoqda yuribdilar. Ikkinchi kursga o'tdi. Og'abekimiz. Endi Umid akadan so'rasak, qarangda, ijodkor ko'pincha ustozlar oldida bir nimadir ijro qilishda ancha cho'chib turadi-da. Endi o'sha ustozlar otasi bo'lsa yana ham savlati bosadi, ham otalik, ham ustozlik. Endi ona ham shu soha vakili bo'lsa, menimcha ancha murakkabroq. Mas'uliyat ikki barobar. Yo'q, ikki emas, bir nechta barobar bo'lsa kerak. Qanday bo'ladi endi? Avvalambor assalomu alaykum. Hozir juda to'g'ri gap aytdingiz. Shu otamiz, onamizning yonida bitta narsani ijro qilishdan oldin o'ylanib ijro qilamiz. Chunki salobatlari bosadi. Shu bizani shu ishongan tog'imiz, shu davlat boshimiz, shu ota-onamiz ilohim baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lsinlar. Mas'uliyati turadi baribir ota-ona oldida. Albatta, endi baribir farzandning o'zida ham talant bo'lishi kerak. Agarda u uni ixlosi nimasi bo'lmasa o'rgata olmaysiz. Xudoga shukr, hammasida talant, ixlos bor. Kerak bo'lsa, mana kelinimizni ham shu sohamizda o'qitib oldik. Shu o'qishga girish jarayonida ko'p shu nazariya bo'yicha ilm berib, bilim berib, masalan, chalg'u bo'yicha bular o'rgatib, shu aytganingizdek ikki qo'sh qanot bo'lib kelyapmiz. Demak, kelinlarni ham o'qitib oldingiz allaqachon shu sohada. Oliy ma'lumotli bo'ldilar, kollejda o'qitdi, keyin aynan oliy ma'lumotli bo'lib universitetni tamom qildilar. Hozir ishlab yuribdilar, Xudoga shukr. Demak, bugun qaynona roli faqat uy yumushlarini, ishlarni talab qiluvchi shaxs emas, balki kelinini ta'lim olishi, rivojlanishi uchun ilhomlantiruvchi ona. Farzandlaringiz ichaqli o'qimishli bo'lsa, o'zini yo'lini topgan, mutaxassisa ildiqqa ega bo'lsa, o'zingiz ham yaxshi. O'zingiz ham rohatini ko'rasiz. To'g'ri aytasiz. Keling endi bitta ijro ham qabul qilsak. Umid aka, tayyor bo'lsangiz, endi yangam ham shu soha vakili bo'libdilar. Endi u yana ham murakkabroq bo'lsa kerak. Bitta ijro eshitamiz, qo'shiq. O'qib yurgan paytlarimizda rahmatli ustozimiz bo'lardi, Turg'un Alamatov. Ham tambur, ham dutor, sato, hujjak, chalg'u asboblarning juda ustozi bo'lgan ulug' ustozimiz. Shu Turg'un aka bilan o'qib yurgan paytlarimizda shu tanlovga qatnashadigan paytimda unga havas qilib, ustoz, men shunaqa kuylaringizni yaxshi ko'raman. Shu kuylaringizdan ilhomlar, mana bitta bir sizning nimangizga ilhomlar bir kuy yaratdim. Shuni bir eshitib ko'ring. Agarda ma'qul kelsa, qani deb eshitib ko'rgandan keyin men shuni tanlovda 3-turda xudo xolasa chalasiz degan mengada. Shu men o'zimning kuyimni 3-turda o'sha kuyimni chalganman. Nomi endi Buloqcha deb aytiladi. Hozir o'sha Milliy maqom institutida ham ko'p o'quvchilarimiz, talabalarimiz shu kuyni chalayotgan ekan. Meni xabarim yo'q. Toshkentda bizani Go'zal opamiz bor. O'sha xolamiz aytadi, "Sen kuying" dedi, hamma chalib yuradi deydi. Agarda ruxsat bersanglar, shuni chalib beraman. Marhamat, mikrofonni sal yaqinroq tortib qo'yamiz.
Katta rahmat. Salomat bo'ling. Mana shu kuyni yaratilish tarixini ham bilib oldik. Endi bugun bu kuyni, demak, talabalar ijro qilyapti. Ta'lim dargohida. Bu ham bir boshqacha zavq bersa kerak insonga. Endi shu bizlarning soha bo'yicha mana hozir cholg'u ijrochiligida bir kuy ijro qildilar. Muhtaram prezidentimiz ham yangi bir farmoni chiqdi mana iyun oyida, 2-iyunda. Mana shu madaniyat boshqarmalari, madaniyat sohalari bilan uchrashib, yurtimizda cholg'u ijrochiligi bo'lsin, ashulalar bo'lsin, ko'p o 21 soha bo'yicha yangi bir yo'nalish birlashmalar tashkil qilinadigan bo'ldi. Ijodiy birlashma. Ijodiy birlashma bizani mana viloyatda ham shu ijodiy birlashmaga yo'l ochdilar. Agarda shular bir yo'lga yurib ketsa, kelgusida mana shu hamma soha bo'yicha katta o'zgarishlar bo'lishi kutilmoqda. Bundan juda xursandmiz biz. Demak, madaniyatga e'tibor, aslida ma'naviyatga e'tibor, to'g'rimi? Barakalloh. Va keling, bizda bitta sahifa bor. Qonaq kamera sahifasiga navbatdan bersak, eslatib o'tamiz sizlar, Telegram manzilimiz ish faoliyatida savollaringiz bo'lsa, mehmonlarimizga yo'llab qo'yasiz. Salom, tabriklar bo'lsa ham qadrdonlarga ularni ham yo'llab qo'ying, biz o'z egalariga yetkazib qo'yamiz. Mana shu sahifadan keyin albatta quvnoq jarayonlarni birgalikda kuzatamiz azizlar. Siz ungacha Telegram bot manzilida o'z nomalaringizni yozib qoldirsangiz bo'ladi. Marhamat. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Qonaq kamera sahifasining bu galgi sonida ham yurtdoshlarimizga ajoyib savollar berib, ularning javoblari qanday bo'lganligini sizlar bilan birgalikda bilib olamiz. Sizni bolaligingizga 5 daqiqa qaytarishganda birinchi bo'lib nima qilgan bo'lardingiz? Do'stlarim bilan ko'proq vaqt o'tkazgan bo'lardim. Bolaligimga qaytsam, birinchi ustozimni topib, unga rahmat aytgan bo'lardim. Menga shunday ta'lim berganim uchun, shunday darajaga yetishtirganim uchun. Ota-onamga ko'proq yaxshi ko'rishmayotgan bo'lardim. Telefonda o'tirmay, ko'chalarda o'ynagan bo'lardim. Qaytadan o'qishni o'rgangan bo'lardim. Ko'proq buvim bilan vaqt o'tkazgan bo'lardim. Hozir buvim hayot emaslar, ularni ko'p sog'inaman. Bolaligimga qaytargan bo'lsalar, hazzatib ko'chada o'ynagan bo'lardim, masabet aytdim. Hayotingizdagi eng kulgili noqulay vaziyatni eslay olasizmi? Ha, u maktabda bo'lgan, do'stlarimiz bilan birgalikda darslardan qochganmiz. Maktab davrimda bo'lgan. Uyga vazifani tayyorlamay turib 5 baho olganman. Universitetda vaqti jo'ram bir narsa yodimga tushib ketgan, shu vaqtda qichqirib kulib berardim. Maktab vaqtlari dars paytida sinfdoshlarimiz bilan darsdan qochganimiz bo'lgan. Yo'q, kichkina paytimda cho'lkamni qirqchakmanman. Hamma qiz aytib keladi. Kalta aytib qo'yganman cho'lkamni. Keyin opamdan gap eshitganman. Ko'chada masalan bir odamni ko'rib donishingda bo'lash. Davunga salom berish. Biror narsani bir umrga bepul olish imkoniyati bo'lganda nimani tanlagan bo'lar edingiz? Albatta ilmni. Hududiy kosmetika bu qizlarning eng sevimli narsasi deb o'ylayman. Butun umr bepul bilim olish. Kitoblarni. Sog'liqni. O'zimni shaxsiy kutubxonamni tashkil etishni orzu etaman. Ko'p vaqtdan beri kitob olgan bo'lar edim. Omad. Pulni olish. Chunki u orqali hamma narsa olib bilgan bo'lardim. Bir kun butun dunyoda internet ishlamay qolsa, siz nima bilan mashg'ul bo'lgan bo'lar edingiz? Kitob o'qish va yaqinlarim bilan ko'proq vaqt o'tkazishni tanlagan bo'lardim. Kitob bilan. Oila a'zolarim bilan vaqtimni o'tirardim. Kitob o'qigan bo'ladi. Ko'proq kitob o'qish va televizor ko'rish. Men rasm chizardim, yoki kitob o'qirdim. Kitob o'qish va ilm va yana ilm. Tabiat qo'ynida o'zimni kichkina ucham bo'lishni istardim. Kitoblarimni o'qigan bo'lardim. Matematika misol ishgan bo'lardim. Albatta bu kitob o'qish. Bir kun davomida faqat bitta qo'shiqni eshitish mumkin bo'lganda, qaysi qo'shiqni tanlagan bo'lar edingiz? Yulduz Usmonova, Yomg'ir qo'shig'i. Wind Flower'da Billie Eilish. Men eng yaxshi ko'rgan musiqam bu Ellie Eilishning Wild Flowers degan musiqasi. Men butun kun davomida shu musiqani zerikmasdan tinglay olaman. Young and Beautiful, Lana Del Reyniki. Hamma qo'shiqlar yoqadi Rayhonni. Klassik musiqalarni yaxshi ko'raman. Mozart, Chopin, shularning musiqalarini eshitaman. Golden Brown. Hozirni aytadigan bo'lsam, inglizcha qo'shiq eshitaman men. Don't worry, be happy degan qo'shiq bor. Qaysi multfilm qahramoni sizga ko'proq o'xshaydi deb o'ylaysiz yoki sizni o'sha multfilm qahramoniga o'xshatishadi ko'proq? Rapunzel, chunki sho'xliklari o'zimga o'xshaydi deb o'ylayman. Ko'pincha ko'p kitob o'qishi va o'ziga xos xususiyat jihatlari, xarakteri jihatdan Sohibjamol va Maxluq multfilmidagi Bella.
U bilimdan lekin. Muzyurak multfilmdagi Elsa uchun mehribon va sofko'ngil. Sohibjamol maxluqdagi sohibjamol o'xshatadilar. Xarakter jihatdan kitoblarni yaxshi ko'rishim. Zolushka, qalbi pok, hech bir narsada ilm olishdan ham, ish qilishdan ham qaytmaydi. Kay va Gerda multfilmidagi Gerdaga o'xshatishadi. Mehribon qizsan deb aytishadi, uydagilarim, yaqin qarindoshlarim, ukalarimga nisbatan mehrimam ko'proq. Shu jihatdan o'xshatadi. Garida ko'rgan bo'lsangiz, u do'stlarni juda ko'p hurmat qiladi. Do'stlarim uchun hamma narsaga tayyor. Shu jihat menga juda yoqadi va men ham shuni o'zimga ko'p bog'laganman. Ya'ni men ham do'stlarim uchun ko'p narsaga tayyorman. Shu xodim o'ylab ko'rmagan ekanman, lekin Smurflarda dengizga o'xshatsalar kerak. Demak, yurtdoshlarimizning javobini o'zingiz eshitdingiz. Qo'noq kamera sahifasining keyingi sonlarida aynan siz bo'lishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling. Mana taomlar ham, nonushta ham tayyor bo'lish arafasida. Ozgina qoldi menimcha. Albatta, foydali salat va bilinchik. To'g'rimi, Farangiz? Ha, to'g'ri. Endi bu ota kasbini, bobo kasbini davom etayotgan yangi avlod vakili desak ham bo'ladi. Yangi O'zbekistonning yangi yoshi sifatida qanday bir rejalarni, maqsadlarni ko'zlamoqdasiz? Magistratura bosqichini tamomladingiz mana ta'limni. Urganch pedagogika institutidan musiqa ta'limi va san'at yo'nalishini magistratura bo'limini tugalladim. Allohimga shukr. Endi bu yog'iga shu o'z hayotimiz davomida faoliyatimiz, o'qishimizni faoliyati davomida olgan bilimlarimizni talabalarga, maktab o'quvchilariga ulashish katta niyatim, orzuyim, maqsadim shu. Xudo xohlasa, ularni ham katta inson, katta olim qilish, ko'plab o'zimni hayotim davomida olgan ilmlarni ularga ulashish maqsadim. Ular mendan ham o'sishini, mendan ham ilmli inson bo'lishlarini istayman. Inshaalloh. Pedagog sifatida yosh avlodga ta'lim, tarbiya ulashish asosiy maqsadlardan. Qo'shiq ham kuylab turasizmi? Ba'zida kuylaman, lekin asosiy meni spetsim fortepiano. Musiqa yo'nalishi. Musiqa yo'nalishi, fortepiano, cholg'u yo'nalishi. Albatta, bunday ijrolar ham bo'ladi. Nonushta tayyor bo'lgandan keyin ozgina qoldi. Albatta. Barnoqon opa, siz mana shu xonadonga kelin bo'lgandan keyin shu sohada ta'lim ham olibsiz. Demak, xonadonga munosib bo'lish kerak. Hattoki familiyangizni ham mana shu familiyaga o'zgartirgansiz. Bugun faoliyat qanday bo'lyapti mana? Oiladagi jarayonlarni ko'ryapmiz, baribir vazifa shu. O'z o'rningizdasiz, studiyada ham. Bugungi kunda men ham o'sha musiqa sohasi bo'yicha o'z faoliyatimni olib bormoqdaman. Urganch tumanidagi 4-salon ta'lim o'rta maktabda musiqa darsidan 1-sinfdan to 7-sinfgacha bo'lgan bolalarga ta'lim tarbiya berib kelmoqdaman. Bolalarning musiqaga bo'lgan qiziqishi juda katta. O'z faoliyatim davomida juda bolalarda iqtidorlarni, bolalarda musiqaga bo'lgan qiziqishlarni ko'rib hayratda qolaman, chunki bolalarga musiqa fanidan nafaqat musiqada, balki ona haqida, vatan haqida, tabiat, hayvonot haqida har xil mavzularda qo'shiqlar, kuylar yod oladi ular, chunki ular qo'shiq kuylagan paytida ona haqida yoki ustoz haqida kuylasak, jo'r bo'lib, xo'r bo'lib kuylagan paytda ko'ziga yosh olib kuylagan bolalarni ham ko'rdim. Ularning hissiyoti, onaga bo'lgan, vatanga bo'lgan, ustozga bo'lgan hissiyotlarni ko'rib, o'zim ham ko'zimga yosh olib, darslarni, faoliyatimni olib borgan vaqtlarim ham bo'lgan. Endi menda bitta savol musiqa orqali singdiriladi. Qarang, ta'lim, tarbiya, vatanparvarlik. Mana Boltayevlar sulolasiga kelin bo'lgandan keyin ta'lim olgansiz bu sohada. O'zingiz istabmi yoki turmush o'rtog'ingiz yo qaynonangiz aytgani uchunmi? Dastlab bu sohani o'zi aslida qiziqish bo'lganmi oldin ham? Yo'q, bizning bobomiz o'sha musiqa fanidan klarnet yo'nalishida o'z faoliyatini olib, musiqa san'at maktabida necha yillar direktor bo'lib ishlaganlar. O'sha nimamizda bor. Hammamiz oilaviy qonimizda bo'lgani uchun men ham shu yo'nalishga qiziqishim nima bo'ldi? Sababchi bo'ldi. Sababchi bo'ldi. Nabiralar ikki tomonlama imkoniyatga ega ekanda, ikki bobo tomonlama ham. Ajoyib. Va nonushta tayyor bo'lish arafasida. Ozgina qoldi, bezash jarayonlari menimcha. Ish jarayonlarini yakunlaymiz va ungacha Umidbek akamiz bitta qo'shiq ham ijro qilib bering endi. Mumkin bo'lsa keling, taklif qilamiz. Bitta qo'shiq eshitamiz va undan oldin keling siz tayyorgarlik ko'rib turganingizcha biz Telegram manzilimizga keling, salom tabriklarni ham qisqagina o'qib eshitib ketsak. Ziyobek profil egasi Samiraxonni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Unga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Kelajakda katta inson bo'lib yetishsin deb butun yaqinlari nomidan Boltaboy bobosi deb qo'yib turar. Tabriklab qolamiz Samiraxonni biz ham va
Hakimboy Xivadan aziz muxlisimiz, qadrdon muxlisimiz. Assalomu alaykum Xorazm teleradio kanali Xayrli kun dasturi jamoasi boshlovchilar va albatta ijodiy jamoa charchamay yuribsizlarmi? Kun davomida eng yaxshi kayfiyatlarni sizga tilab qolamiz debdilar. Komiljon profiliga hozirgina noma yo'llab qo'ydilar. Xorazm teleradio kanali Xayrli kun dasturining barcha xodimlariga xayrli tong tilab kelgan holda bugungi dastur mehmoni Rustam Boltayev va barcha oila a'zolariga sihat, salomatlik, ijodlariga omad tilab Qo'shko'pirdan Komiljon Yo'ldoshev deb qo'yibdilar. Qadrdon muxlislar adashmasam, do'stlar shekilli. Va Umidbek aka, marhamat, tarona ijroni qabul qilamiz. Tug'ilgan kun egalari uchun ham sovg'a sifatida marhamat. Saçlarını yayıp şu güz geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayıp şu güz geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bağcaladı aydan renk oyuna. Gece gündüz gözüm giryan yoluna, bağcaladı aydan renk oyuna. Finalanı koyup lopma koluna, kabullu davranış biz geledi. Finalanı koyup lopma koluna, kabullu davranış biz geledi. Saçlarını yayıp şu biz geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayıp şu biz geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Gürle gülle altın kemer birinde, alt sedefli hıyma tutar elinde. Gürle gülle altın kemer birinde, alt sedefli hıyma tutar elinde. Şu kız çene bağlı fakat lebinde, lebimli ballalan şu kız geledi. Şu kız çene bağlı fakat lebinde, lebimli ballalan şu kız geledi. Saçlarını yayıp şu kız geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayıp şu kız geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayıp şu kız geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Saçlarını yayıp şu kız geledi, lebi bal yüzleri kırmızı geledi. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Joylashib olamiz va menimcha nonushta ham tayyor bo'ldi. Bunday ohanglar, hamohanglikda albatta nonushta ham, bilinchiklar ham, salat ham albatta mazali bo'ladi. Endi bu nonushtada quymoqni ham shikolatli qilisi, ham tapcha qarab, tvorogli qilisi. Demak, bolajonlarimiz qaysisini yaxshi ko'rsa, o'shani dastlab iste'mol qiladi. Ana undan keyin kattalarga navbat etsa kerak. Albatta. Lekin bugun kattalarga taqdim qilamiz, tayyor bo'lgan bo'lsa, xonadon kattalariga taqdim qilishingiz mumkin nonushtalarni. Bahosini ustozlar o'zingiz aytib o'tasiz. Faqat endi nabiram tayyorladi deb shirin bo'pti deb qo'ymaymiz, to'g'risini aytamiz. Rostdan shirin bo'lganmi, yo'qmi? Albatta o'zi ertalabdan mana shu nonushtaga biz qanchalik ahamiyat qaratadigan bo'lsak, kun davomida yuqori energiyada yuramiz. Kuch-quvvatni ham bizga albatta nonushta beradi. Azizlar, agarda ulgurmagan bo'lsangiz, nimadir tamaddi qilib oling, nimadir yeb oling, chunki kun davomida asosiy rejalar sizni kutmoqda va mana shu yumushlarni bajarishda albatta bizga kuch-quvvat kerak. Va albatta kelinimiz tayyorlagan, mana xonapamiz tayyorlagan salatga ham baho berish kerak edi. Ularni ham taqdim qilaylik. Albatta foydali sabzavotlardan iborat salat. Endi mana shu taomlarni ta'mini biz lavhadan keyin aytib o'tsak, nima dedingiz? Albatta. Lavhani tomosha qiladi yurtdoshlarimiz, biz ham birgalikda tomosha qilamiz va tatib ham ko'ramiz ularni. Kadr ortida bemalol deydi. Va keling, bizda lavha bor. Mana shu lavhaga navbatni bersak, mashhur xalfa Nazira Sobirova ijodi va hayotiga bag'ishlangan mana shu lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Hofiz Neslar sahifasi bizda azizlar, kuzatamiz.
Xorazmdagi an'anaviy ijrochilik, ya'ni xalfachilik san'ati taraqqiyoti avesta davrlarga borib taqaladi. Faqat 20-asrga kelib bu san'at turi yangicha tus oladi. Bizga ma'lumki, o'sha paytdagi xorazmlik xalfa san'atkorlarining darg'asi Xonim Suvchi degan xalfa bo'lib, u garmon sozi chalish va qo'shiq ijrosini mukammal egallagan. Mashhur Onajon Sobirova va Anabibi Otajonovalar uning birinchi shogirdlari hisoblanadi. Bularga munosib davomchi bo'la olgan Nazira Sobirova ham iqtidorli shogirdlar tarbiyaladi. Ra'naxon Oloberganova Nazira onaning duosini olib, ijodiy mahoratini oshirdi. Hakikatdan ham ustozimiz shunday mazali so'z, shunday bir muloyim ayol edilar. Men shu san'atga chiqishdan oldin ustozimiz yanına borib bir maslahat so'rayin. Rahmatli onam ustoz foydasini olmayincha san'atda yurishingning o'rni yo'q deganlaridek ustozimning yanına borib ustoz ishi xalpachilik janrini kuylajak edim deb yoniga borganda ustozim haqiqatdan ham seni bir eshitib ko'rayin deb ustozim shunday sangar ashulasini aytib berdilar. Yuragimda hozircha shu yodimda shu aytib berganlar. Sangar ashulasi shu Xivamizni san'atini, Xivamizni eski an'analarini hammasini aytib o'tilgan, bog'larini, ichki hissi tuyg'ularini hammasini to'kib salganlar shu sangarda ustozimiz. Nazira Sobirova 1922-yilning 15-iyul sanasida Xivada Sobir zargar oilasida tug'iladi. Onasi ham ma'rifatli va yuksak insoniy fazilatlar sohibasi bo'lgan. Nazira o'rta maktab tahsili paytida tish kasaliga duchor bo'lib, bu kasallik asorati tufayli ko'zi ko'r bo'lib qoladi. U maktabni tugata olmay, uyda qolib ketadi. So'ngra undagi ijodiyotga qiziqishini sezgan ota-onasi uni Anabibi Otajonovaga, ya'ni ojiza xalfaga shogirdlikka beradilar. Uning xalfachilik san'atiga kirib kelishi ana shu yo'sinda boshlangan. Ustozlari Anabibi Otajonova kabi qori edilar. Shuning uchun ham turmush qurmadilar, farzand ko'rmadilar. Ukalari Mamat Salayni farzandlarini o'zini farzandi deb bildi. Shular bilan ovundi, shular bilan yashadi. Ijodini, hayotini faqat san'atga baxshida qildi. Haqiqatdan ham ustozning yonlariga borsak, ustozim 80 yoshga yaqinlashib qolgan bo'lsa ham, qo'llariga sovuq suv soldirmasdi. Farzand o'rnida ko'rgan jiyanlarni hammasi shunday hurmat qilishardi. Men uylariga borganda havas bilan qarab o'tirardim. Oila inson kamolotiga zamin yaratuvchi maskan. Undagi dastlabki ko'nikmalar inson taqdirini yaratib beradi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Nazira Sobirova oila qurmadi, lekin aka-ukalarining farzandlari unga farzanddan ham aziz bo'ldi. Onaxonning jiyanlarini xivaliklar Nazira onaning nevaralari deb e'tirof etishadi. Baxshichilik xalfa ijodkorligiga bevosita mutanosibdir, chunki xalfa onalarimiz dostonlarni juda maromiga yetkazib kuylaganlar. Mana bu doston kitoblari Nazira ona Sobirova mutolaa qilgan asarlardir. Xalfa onaning ko'zi ko'r bo'lganligi sababli bu kitoblarni o'qishda unga shogirdlari va jiyanlari yordam berishgan. Aynan shu yo'nalishdagi ijodiyotni jiyani Ismoil Sobirov bajargan ekan. Men ham shu momomizni shunday bir buyuk xalpachilikda o'rnak bo'lganini men ham bir qissam qo'shgan deb o'ylayman. Masalan, men ham ko'p ashulalarni aytgan vaqtimda ko'p yodlatib o'tirganman. Ular ya ko'zlari ojiz bo'lgan vaqtida hozirgi aytib o'tirganda o'rgatib o'tirganmiz ko'p ashulalarni. O'zi ham ko'p ashulalarni, she'rlarni o'zlari ijod qilgan vaqtlari bo'lgan. Umuman qaysi mavzularni ko'proq kuylashga harakat qilar edi? Ko'pincha Toyir Zoyra Maxtum Quli ashulalarni ko'p ijod qilar edi. Najmasi dostonlardan. Bunda shu nasihatli odamlara kerak bo'ladigan hikmatli narsalar ko'p bo'lgani uchun, odamlar uchun shu narsalarni ko'p kuylar edi u ham. Ustozni ijodi shunisi bilan ahamiyatli ediki,
ustoz har bir so'zni ma'nosiga, har bir jumlani ta'sirchanligiga e'tibor qilardi. Chunki xalpachilikning maqsadi ham ayollarni tarbiyalash, ularni to'g'ri yo'lga boshlash, ularga ma'naviyatdan, madaniyatdan, ma'rifatdan ilm berish edi. Bu san'atni yoshlarimiz ham sevib tinglaydi. Qariyalarimizga xos qo'shiqlari ham bor. Undan tashqari tarbiyaviy qo'shiqlar ham bor. Buni eshitgan hech bir muxlis bu xalpachilik qo'shiqlaridan hech qachon charchamaydi, zerikmaydi. Ustozimning g'azallari juda ham ko'p. 20 dan oshig'ini nusxalab qo'ydim. Bir 10 ga yaqinini esa kuy bilan ijro qilyapman. Xalpachilikda laparlar ham bo'lgan. Lapar janrlar ham bo'lgan. Shunda ojiza ustozlari Ulmeribonim degan laparni yaratganlar. Uni laparni mazmuni shundayki, orqasida akordeon doirada kimlardir chalsa, shuni aytuvchi o'ynab ijro qilgan. Shuning uchun ham lapar bo'lgan bu. Ustozlari Anabiya Otajonova, ojiza yaratgan qo'shiqqa paroda qilib, o'xshatish qilib bitta g'azal bitganlar. Ustozlari ko'nglim meni bir va'da siza urg'on ekan-ku, nichun meni ko'nglimda vafo durg'on ekan-ku deb boshlanadigan g'azalni yaratgan bo'lsalar, Nazira Sobirova esa xuddi shu ritmda, shu muzikada yana bitta qo'shiq yaratganlar. Arzumni eshit, meni dardimni davosi. Bo'lg'ay meni jonim, seni joningni fidosi. Bu qo'shiqning yaratilishi shu bitta muzikada, bitta bo'g'inda ijro bo'lib chiqqan, lekin so'zlarini, ma'nolarida farq bor. Mana shu farqlar esa har qaysini o'zini ko'ngil kechinmalaridan, ko'ngil dardlaridan kelib chiqqan qo'shiq. Mashhur xalqa san'atkor Nazira Sobirova ijodi targ'ibotga munosibdir. Buni bildirilgan fikr va mulohazalar ham tasdiqlab turibdi. Munosib davomchilar bor ekan, Nazira Sobirova ijodiyoti abadiylikka daxldor bo'lib qolaveradi. Yana davom etamiz azizlar. Telegram bot manzilimizga nomalar yetib kelishda davom etmoqda. Sizman shu nomalarni o'qitiring, yeb olay. Yoqimli ishtaha deymiz Jahongir. Muhayyoxon ismli muxlisimiz jiyanim Shahzodbekni tavallud ayyomi bilan tabriklayman debdilar. Husayn Polvonov, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Barchaga boshlangan kun xayrli bo'lsin. Boltayevlar sulolasiga omad, ijodiy muvaffaqiyat debdilar. Shuningdek, Hakimboy ismli muxlisimiz ham xayrli kun, ijodkorlarga tashakkur, mazmunli dastur uchun debdilar. Albatta biz xursandmiz. Xo'sh, endi baho berasiz Jahongir. Endi bahoni men boy aytib o'tgandim, bobolari, bular borlar baho bersalar deb, lekin ta'miga gap yo'q. Ajoyib va endi shirinlikni sevadigan bolajonlarga ham yana ham yoqadi. Bunaqa shokoladli xilini ko'rmagandim, to'g'risi. Zo'r tayyorlanibdi. Ana endi Farangiz qo'lingizdan mana shunday quymoqlarni ham tatib ko'rdik. Ijrolar ham shunga yarashami demoqchiman. Endi bu yerda otangiz, onangiz, buvingiz, bobangiz borda, endi mutaxassislar bor, yaxshigina mutaxassislar endi. Nafaqat viloyatimiz, respublikamizda ko'zga ko'ringan va ularning oldida ijro qilish sal og'irroq bo'ladi. Endi sal emas, anchagina bo'ladi. Lekin ishonch ham bor-da baribir. Ota-ona, bobo, buvi oldingda bu ijro baribir boshqacha bo'lishi kerak degan qandaydir bir ishonch ham bo'ladi. To'g'rimi Farangiz? Tayyormisiz? Marhamat.
Katta rahmat. Tasanno. Albatta bunday ijroni tinglash insonga o'zgacha zavq bag'ishlaydi, maroq bag'ishlaydi. Eshitgan sayin yana qayta tinglagingiz keladi. Ana shunday jihatlarni, ana shunday taassurotlarni biz ham sizga hadya etgan bo'lsak, bundan juda ham xursandmiz. Farangizxon, tashakkur. Endi mana shu musiqaning nomi nima? Biz bu soha vakili emasmiz, to'liq bilmaymiz, lekin to'g'risi Bizdan so'raymiz. Albatta chet el bastakorlarni kuyini chalish uchun ham albatta mahorat kerak. Chet ellik kompozitorimizning Ideya 10-ideya degan asari internetdan o'rgangandim, chiroyli asarni. Demak, ijtimoiy tarmoqlardan o'rganilgan. Yaxshi. Ishtiyoq bo'lsa farqi yo'q. Ustoz o'rgatadimi, ijtimoiy tarmoqlardanmi? Bir paytlar bitta mehmon bola kelgandi, gitara yo'nalishida qo'shiq ijro qilib, respublikada konkurslarda o'rin olgan, lekin ustozi yo'q. Ijtimoiy tarmoqlardan o'rgangan. Va bu qobiliyat aslida. Baribir san'atga yuqtirmasa foydasi yo'q. Mana oila a'zolari ichida boshqa soha vakillari ham bor dedik. To'g'rimi? Ingliz tili o'qituvchimiz bor. Demak, ingliz tili o'qituvchimiz ham bor. Mana hamma musiqashunos, mutaxassis, lekin ichidan boshqa soha vakili ham chiqqan. Ya'ni baribir ko'ngil ishi. Lekin Boltaevlar xonadoniga borsak, hamisha mana shunday qaysidir bir musiqa yangrab turgan yoki kimdir qaysidir bir qo'shiqni ijro qilib turgan bo'ladi. Ijodiy muhit hukmron. Qachon borsak ham menimcha shunaqa bo'ladi. To'g'ri. Chunki har bir vakili mana shundayda endi bobodan tortib nabiragacha. Endi bir gapdan Jahongir, svet ko'p o'chadi bilasiz Xorazmda. Endi hozir yaxshi. Bizda joy solib turgan vaqtda bitta svet ko'p o'char edi. Shunda bizda hamma ichimiz qisildi, svet o'chib qoldi desa, bizlarda svet o'chsa konsert boshlanar edi. Bayram bo'ladi. Charchoqlar chiqadi, mehnatlardan charchoq. Svetni qachon yonganini bilmay qolar edik. Mana shunday bir ijodiy jarayon hamma vaqt bo'lgan. Ajoyib. Endi birgalikda mehnat, oilaviy mehnat va oilaviy ijod. Baribir buni zavqi boshqacha, lekin buni mas'uliyati ham bor-da. Mana qayergadir boradigan bo'lsak, Boltaevlar xonadoni vakili, sulolasi vakili degan so'zni o'zi juda katta mas'uliyatni yuklaydi. Bunga munosib ham bo'lish kerak. Yaxshi ustozlarda o'qidi, Farangiz Axtiqimiz ham, muzika maktabida Lola Qodirovnada, Ayna Shumanovnada, Xaratov nima ixtisoslashgan maktabda, mana universitetda, institutda o'qidi, yaxshi ustozlardan ta'lim oldi, Maya Abdullayevnalardan. Hammasiga avvalambor rahmat aytamiz. Shu qizimizni shu darajaga yetishiga. Endi klassik kuylarni ham yaxshi biladi. Yevropa kompozitori, o'zbek kompozitorlari bugun sal yengilroq bir kuy ijro etish uchun shu maqsad etib keldik. Ajoyib. Endi Umidbek aka, mana qizingizni qay darajada qo'llab-quvvatlayapsiz ko'ryapmiz. Demak, shu yergacha yaxshigina qo'llab-quvvatlandi. Magistratura bosqichini ham tugatibdilar. Bu yaxshi natija. Demak, bu yoqda yana ilmiy faoliyat davom qiladi. Xudo xolasa, endi bu qizimizni o'g'limiz Og'abek bilan bu Farangiz qizimizni shu yosh paytlaridan beri shu qobiliyati, yosh paytlarida qobiliyatini sezganmiz. Shu ota-onamiz bilan maslahatlashib, shu qiziqishlariga qarab, shu fortepiano chalg'u asbobiga o'qitganmiz asbobida. O'g'limiz ham shu, lekin o'g'limiz shu zarbli nimalarga qiziqqan sababli u hozir udarnik chalyapti, baraban chalyapti. O'zi lekin mutaxassisligi fortepiano, lekin shu to'y xizmatlarida, konsertlarda udarnik chalib yuradi. Bu qizimiz mana Farangizimiz yaqinda magistraturani bitkazdi. Shu a'lo baholarga, bakalavrga ham shu grant asosida kirgan. Shu magistraturaga ham shu grant asosida tahsil olib bitkazdi. Endi mana shunday farzandlarning yutuqlari eng avvalo onani xursand qiladi. Barnaxon opa, to'g'rimi? Endi bitta savol bor-da, Barnaxon opa. Uzr, Yulduzxon. Alla aytganmisiz yo qo'shiq aytganmisiz bularga degan savol tug'iladi farzandlarga. Farzandlarga kichkina paytida alla ham aytganman, qo'shiq ham aytib katta qilganman. Endi ona bo'lgandan keyin alla aytadi-da Jahongir. Shu allan o'rniga qo'shiq ham aytgan ekanlar-da, mana shuni so'rayapman. Mana endi savolingizni beravering. Endi mana musiqa sohasiga qiziquvchi yoshlarning ota-onalari, ayniqsa onalari bizni kuzatayotgan bo'lishlari mumkin. Ularga ona sifatida qanday bir tavsiyalarni keltirib o'tgan bo'lar edingiz? Faqat dars mashg'ulotlari bilan, mana ta'lim muassasalaridagi mashg'ulotlar bilan cheklanib qolishsinmi yoki uyda ham shu jarayon davom ettirsinmi? Siz endi shu soha vakilisiz, lekin bu sohani unchalik ham tushunmaydigan onalarimiz ham bor. Qanday tavsiyalar endi siz tomondan? Endi musiqaga bo'lgan qiziqishlari bo'lgan ota-onalarga aytgan bo'lardim. Yoshligidan agarda shu sohaga bo'lgan qiziqishlari bo'lsa, yoshligidan e'tibor berishsin, musiqa maktablariga, ixtisoslashtirilgan maktablarda, mana maqom maktablari ochilgan, o'shalarda o'qitib katta qilsalar, kichkina paytidan qiziqishini bilib
o'shanga qarab intilib harakat qilib ular ham bir tarafida yordamlashib tursalar bolalar kelgusida nafaqat O'zbekistonda balki butun jahonda o'zini ko'rsata oladi deb o'ylayman shu sohasi bo'yicha. Demak, nazariy bilimga ega bo'lmasalarda yaxshi tinglovchi, tanqidchi sifatida baholab borsalar, albatta yaxshi natijaga erishishlari mumkin. Men ham doirani dedi, usulni birinchi bilishi kerak dedi. Hamisha farzandlarimizga birinchi usulni o'rgatadilar. Yosh vaqtidan shu Umidbek bo'lsin, boshqasi bo'lsin, qizlarimiz ham attakash dutarda o'qigan, lekin keyinchalik mutaxassisligini o'zgartirgan. Shu usulni yaxshi bilgan bola dedi, muzikani, ohangni eshitib ham biladi, ushlab ham biladi dedi. Demak, dastlab doiradan boshlanadi. Endi chunki muzikada ikkita unsur bor. Ikkita unsurdan tashkil topadi. Kuy bo'lsin, ashula bo'lsin. Bittasi yo'l, ya'ni bizning oddiy tilda yo'l bor, lekin muzika tilida lat deydi buni. Yuradigan kuy yo'li. Ikkinchisi usul bo'ladi. Hali bizning domlalarimiz bor, Atanazar Matayagov shu aytardi. Muzikadagi usul otasi bu dedi. Lat bo'lsa onasi dedi. Shu onasi bilan otasini tanimayinchalik kuy ashula bo'lmaydi. Shuning uchun har bir narsa, masalan, yosh bolani yurishga o'rgatganda otasi mana qo'lini ushlab yuradimi? Shu odam otishi mana shu usul bilan bor. Hali Najmiddin Kavkayevning bitta gapi bor shu muzika sohasida. O'zi muzika degan nima bu dedi? Muzika. Muzika bu dedi, mu ikkita so'zdan olingan. Musika. Mu degani bu havo. Havodagi tugunlar, ohanglar, siz mana ovozim sizga yetib borishi tugun bilan boradi dedi. Shunda aytadiki, o'zi muzika qanaqa paydo bo'lgan deganda, endi boshdan keladi. Odam otani vaqtimdan aytadiki, odam otaga ruhni, jonni kir deganda qo'rqqan kirishga. Qorong'i ichiga men kirmayman degan. Shunda mana Mehtalik risolasida borki, Jabroil alayhissalomga aytadi, jannatdan apke, chaluv asbobini. Shunda chaluv asbobga kelib ohang ijro qiladi. Shu ohangning ijrosida ruh shuning ichiga kirgani bilmay qoladi o'zi. Shu bilan odam otaga jon kirgan edi. Shu odam otaga jon kirishdagi holatlar mana bizning Xorazm lazgisida bor. Uni hali eshitib ko'rasizlar. Albatta, Lazgi afsonasi ham aynan shunday yaratildi spektakli. Aynan shunga moslab ohanglar bilan. Va yana bitta ijro musiqa eshitsak, Umidbek aka, sizdan baholasi. Dutorda eshitamiz, keling. Ha, dutorda. Yaxshi. Tayyorlanib olamiz va baribir suhbatimiz qizyapti, chunki istalgan cholg'u asbobini ham chaladigan oila vakillari bor. Ijro ham shunday. Bemalol istagan musiqani so'rashingiz ham mumkin, istagan savolimizni ham berishingiz mumkin. Soha vakillari baribir oilada ham faqat suhbatlar, mana shunday ijodiy suhbatlar bo'ladi. Tortishuvlar ham shunga monand bo'lsa kerak. Albatta, ilm attilayni Umidjonim yaqinda nimani yoqladilar, dissertatsiyasini. Shu suhbat, bahs hamma bizning uyda bo'lgan. Shu ilm sohasida, musika sohasida yoki bir o'qilgan kitob bo'yicha hamma vaqt bo'lgan. Ajoyib. Marhamat, qisqaroq bitta ijro eshitamiz.
Umidbek Boltayev ajoyib ijro va mana shu kuy dasturimizning yakuniy ijrosi bo'ladi va hali ijrolar ham bor edi rejada, lekin vaqt oliy hakam. Albatta. Siz endi dasturimizga zirgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ishtirok uchun Boltayevlar sulolasiga, ustoz alohida sizga minnatdorchilik bildiramiz va albatta mana shunday suhbatlar, ijrolar, shirin nonushta uchun ham minnatdorchilik bildiramiz oila a'zolariga, sulola vakillari har biriga. Katta rahmat deymiz va mana shu faoliyatdan charchamang deymiz. Hali bu sulolaning davomchilari yuksaltiradigan endi evaralari ham hali keyingi bir necha yillardan keyin dasturlarimizda kutib qolamiz. Albatta. Niyatimiz ham shu. Albatta azizlar, sizlar bilan xayrlashamiz. Albert Einstein baxtli yashashni xohlasangiz, baxtni maqsadga qarating. Odamlarga yoki narsalarga emas. Chunki biz maqsadga erishish jarayonida haqiqiy saodat hissini his qilamiz. Yuragimiz suygan kasbni, o'zimiz istagan sohani tanlasakkina biz hamisha har daqiqada baxtli bo'lamiz. Va albatta yaqinlar, qadrdonlarni qadriga yetishni ham unutmaylik deymiz. Yuzingizdan tabassum, qalbingizdan xotirjamlik aslo ketmasin azizlar. Keyingi diydor qadar omon bo'ling.